Master klass qilib oldi. Sen uchun maxsus. Diqqat bilan tomosha qil. Tez kunlarda bilamiz, sen Samarqand tomon yo'l olasan. Unga nima kerak? Albatta senga mashina kerak. Damas 2025, 24 ming kilometr yurgan, краска si umuman yo'q, benzin va metan. Pulini aytaveramiz hozir. 7000 dollar, shunday sanaysan, xohlagan joyingga xudo xohlasa yukib borasan. Bunga nimalar kiritilgan? Poli bo'lgan, чехол lar kiydirilgan, как положено. Eng full pozitsiyalarda magnitofon заводской. Tepalariga ozgina ishlov berilgan. Dog'dan dokumentimiz qanaqa chiqadi bunga? Xohlagan joyda qilib chiqaradi. Xullas, tilab oldi. Hatto mana bunaqa nimalar ham urilgan bunga. Ekopas degan. Mazza. Balonlari ham deyarli yangi. Qilib Samarqand tomon yo'l olaverasan. Telefon qil, xudo xohlasa senga shunaqa Damas olishga. Agar mabodo tushunmasang, 90 kodi bilan 253 57 76 ga telefon qilasan. Pulni sanaysan, notariusdan через bu yog'ini olib chiqib ketaverasan. Telefon qilamiz. Fikrlarim. Xolos.